Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugungi video roligimiz jodlar haqida bo'ladi. To'liq batafsil men akadan ma'lumot olishimiz mumkin. Akalar bu oldin aytib qo'yli, bu video Farg'ona vodiysida, Farg'ona vodiysi bo'ylab dastavkalari bor akalar. Bemalol telefon nomerini chiqarib qo'yaman. Bemalol telefon qilib, elektrisiki ham bor, hammasidan bor. Somon qirqadigan hammasi bor. Video oxirigacha ko'ring. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, tushunasiz. Aka, bu jodlaringiz necha pullar endi aka? Hop, bu jodlarimiz somon hashaylarni qirqishga mo'ljallangan jodi bo'lib. Hop, bir kishi kesadi buni. Qulaylik tomonlari bir kishi kesadi. Beravering. Ayog'i qo'yib olib, ayog'i qo'yib olib. Kesaverasiz. Chap qo'lda surasiz, o'ng qo'lda kesaveradi. Ham chiqatirib kesasiz, belingiz og'rimaydi. Somonlardan kesaveradi. Buni jodlarda bu qiyinchilik tug'diradi, kishi kesish kerak. Bir kishi chap turadi, bir kishi kesish kerak. Qiyinchilik. Bular nihoyatda quli yaxshi. Buni quruq kesaveradi, hamma narsani kesaveradi. Aka, dastavkasi ham bor, vodiy bo'ylab. Farg'ona, Namanga, Andijonga dastavka qilib yuboramiz. Aka, bu narxlarini aytib olasiz endi aka. Narxlarimiz bizdan shartdan chiqishi 250 ming so'm bo'ladi. 120 ming so'm. Xo'p. Ovor beraveramiz. Endi chiqa qo'shiladi. Dastavkasi, yo'l kirasi. Aka, elektrisiki ham bor sizlarda? Bizda elektrisiki ham bor, hozir videosini qo'yib qo'yaman. Oldim akadan elektrisiki hammasi. Kamaz, mazilar diskasiya qilamiz, baquvat chunki resurs sinib ketsa chiqib ketmaydigan baquvat. Somon presslarni, yerong'oq presslarni, ajriq presslarni, quruq nima tashlasa maydalaydi xullas. Yana plus bunga qo'shimcha makkani mardelari bilan maydalaydi. Un qilmaydi, yem qilib qo'yadi. Atala qilib bersa bo'ladigan, terga sep bersa bo'ladigan qilib qo'yadi. Yana dumbil maydalaydi. Endi bezapasni qilganmiz. Telefon nomerimiz 99 915 37 22. 99 915 37 22. Kunduz kunlari telefon qilishingizni so'raymiz, iltimos. Kechasi emas, kunduz kuni telefon qilinglar, iltimos. 350 ming. Aka, ismingiz? Ismi Qahramon aka, Farg'onadan, Chimyondanman. Ha, Chimyondan aka, mana aka. Bemalol telefon qilaveringlar, faqat kunduz kuni. Hamma nima turdagi bor, videoni oxirigacha ko'rsangiz, hamma stoneylar bor. Oqsuvat, ham ishlansa bo'ladigan somon. Oqsuvat, qas. Mol qo'ylar bemalol yuradi, nusxa chiqarmaydi mana. Bu ustroyistvamiz, bu moslamamiz joda apparati bo'lib, qo'lda ishlaydi. Bu apparat SRP'da ishlab chiqarilgan bo'lib, makka johorlarni, o'tlarni xulo quruq kesaveradi. Yaxshi holatda saqlangan. Pichog'i bitta. Bunga motor qo'yib ishlatsa, elektrik qilib ishlatsa ham bo'ladi.
Bugungi video roligimiz shulardan iborat edi do'stlar. Kimda-kim shunaqa stanovlari bo'lsa, qanaqa nimalari bo'lsa, meni kanalimda reklama qilishlaring mumkin do'stlar. Telefon nomerim chiqarib qo'yaman do'stlar. Kanalimda yangi bo'lsalaring, obunachi tugmachasini bosishni unutmang do'stlar. Like ni ham